Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Mana hozir пенобетон quyayotgan joyga keldik. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Loydan 5-6 bari yengil. Issiq, sovuq yaxshi edi. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Mana O'zbekiston bo'ylab xizmatlar mavjud. Buni afzalliklari yengilligi, qurt qumursqa, sichqon pichqon, chayon payon bo'lmaydi. Oldin keramzistonlarni keramziston bunaqa qilinyapti hozir. Mana bemalol hozir nima qilib, tepada biron nima quritsangiz bo'laveradi. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab xizmatimiz mavjud. 91lik 654 48 02. O'zbekiston bo'ylab xizmatimiz mavjud.